Benzin yoradım aka. Benzin yorar ekan. Nech pul so'rab turibsiz aka? 20 so'rayapsiz, kam bor. 20 so'rayapsiz, kam bor. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi bor. Pitnolari bor-a. Oxirida nech pul aka? 16 bo'lsa beraman. 16 bo'lsa berasiz-a? 16 39 so'rayat kelay. Akamiz. Oxir nech pul ekan aka? Bozor nech pul? 36,5 qildi-da. 36,5 qildi-da. Balantiga chiqadi. Zittlar turib bo'lsa. Obunachilarga, bizning obunachilarga to'g'ri kelib qoladi 37-larga, to'g'rimi? 37-larga to'g'ri kelib qoladi. Pitnochasi bor, kirillasiga bor ekan pitnosi. Oxiri nech pul ekan aka? Bozor nech pul qildi? 28 bo'lsa berasiz-a? Bozor nech pul qilyapti? Bozor 26 qildi. Bozor 26 qilibdi ekan. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 88 88lik 381 380 ekan. 20dan birini o'tamiz. Bozorda nech pul qilyapti? 18. 18 dan balantiga to'g'ri keladimi? 18 dan balantiga to'g'ri kelar ekan. Telefon nomeringizni aytasiz? 94. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, do'stlar. Chiroqchi mashina bozorini ko'rishingiz mumkin. Martizlar bilan davom qilamiz. Martiz, Tico, Damas iloji boricha arzonrog'idan ko'rsatishga harakat qilaman, yaxshilaridan. Do'stlar, sizlarga bloger bo'lish istaysizlar, Instagram bo'lsangizlar, G'izor TV kanalini taklif qilaman do'stlar. Hamda saxovatli qo'llar kanaliga o'tib obuna bo'lishlaringizni so'rayman do'stlar. Ortiq Nurmatov kanaliga o'tib, G'izor TV'dan bemalol blogerlikni o'rganishingiz mumkin do'stlar. Demak, videomizga ketdik do'stlar. Oxirangdagi 2011 yilda ishlab chiqarilgan Martizimiz ko'ramiz. Ekonom motorda 3-talik o'xshaysiz mumkin. Yaxshi chaqib turibdi akkumulyatorimiz, gidrolikamiz bor. Faralarimiz yaxshi holatda. Manniklarimiz bor. Balonlarimiz charchatdi ekan. Balonlar charchatdi. Balonlarimiz charchagan. Salon ko'rishlaringiz mumkin. Polik yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Probek ko'ramiz, 39000 probek. 39000 probek. 39000 probekda ekan. Aka, kraskasi qanday ekan? Ay. İkinci kul narigi tomonda bor lekin o'zi. Ishchi tomonda bor. İkinci kul mashina. Narigi tomonda bor. 5 mi? Yo, unisi 5 mi? Aha. Mana shunda bor. Qayerda mashinasi ekan? Chiroqchi uymo tanitdim. Chiroqchi mashinasi. Nech pul so'rab turibsiz? Men o'zim 42 deyapman. Bozor har xil so'rayapti. 42 so'rayapsiz, bozor har xil so'rayapti. Bozor nech pul qildi? Baland. Zikir bula. Birov 34, birov 32, birov 30. Zikir bula. Qarang, 32'den balantiga to'g'ri keladimi? Naqdsa kelishtiramiz. Naqd bo'lsa kelishamiz. Naqd bo'lsa kelishib qolayotgan ekanmiz. Telefon nomeringizni aytasiz? 99'lik. 99'lik. 092. 092. 62. 62. 37. 37. 2014 dedingizmi? 2014 yilda ishlab chiqarilgan metallik rangdagi Martizimizni ko'ramiz do'stlar. Propan. Ekonom motorda. Propanga yuradi. 3-talik porshin. Propanga yuradi. Gidrolikamiz bor. Akkumulyatorimiz. 2019. Ko'rishasiz. Ey tovaga 2014. 2014. Pulni qanday? Faralarimiz yaxshi holatda, tumanliklarimiz bor. Balonlar patchka bor. Balonlar patchka. Charmxo balon. Charmxo emas ekan. Balonlarimiz yangi ekan. Balonlarimiz yangi ekan. 131000 probek ko'rishlaringiz mumkin, salonimiz ko'rishlaringiz mumkin. Polik rezina hammasi bor. Polik rezina hammasi bor. Aka, kraskasi qanday ekan? Oldi kapotga bor. Oldi kapot. Oldi kapotga bor, ha? Qolgan joy toza. Qolgan joy toza. Ko'rsangiz mumkin. Aki holatlari. Tabletka propan, ha? Tabletka propan. Nech pul so'rab turibsiz? Akkumulyatorlari ham bor. 39.
39 so'rab turibsiz-a? 39 so'r etgiling. Akamiz. Oxir nech pul ekan aka? Bozor nech pul? 36.5 qildi-da. 36.5 qildi-da. Balantiga chiqadi. Fitlar 37.5 atrofida bo'lsa. Obunachilarga, bizni obunachilarga to'g'ri kelib qoladi 37 tilarga, to'g'rimi? 37 tilarga to'g'ri kelib qoladi. Telefon nomeringizni aytasiz. Telefon nomer 97lik. 97lik 317 77 70. 77 70. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Bitta nomer. 97lik bo'lsa ham. 97lik 133 133 7744 7744 bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Metallik rangdagi, Matiz emas. Xohlasa generalni, xohlasa nomiga deyapti akamiz, dokumentini muammosi yo'q ekan dokumentdan. Bu esa 2004 yılda ishlab chiqarilgan metallik rangdagi Matizimiz ko'ramiz. 3 talik ekonom motorda. Akkumulyatorimiz ko'rishingiz mumkin. Yangi holatda ekan. Farlarimiz hozirroq sorayapti ekan. Tumanliklarimiz yo'q. Mashinaga balon holatlari yangi holatda ekan. Balondan muammo yo'q do'stlar. 186 000 pravik. Salon ko'rishlaringiz mumkin, o'zlariz baho berib, polik rezina hammasi bor. Like bosib qo'yamiz iltimos do'stlar. Aka, nechta pul so'rayapsiz buni? Kraskasi 30 so'rayapsiz. Kraskasi qanday ekan? Kraskalari pitnochasi bor, kirillochasi. Qolgan joyi toza. Pitnochasi bor, kirillochasi bor ekan pitnosi. Oxiri nechta pul ekan aka? Bozor nechta pul qildi? 28 bo'lsa berasiz-a? Bozor nechta pul qilyapti? Bozor 26 qildi. Bozor 26 qilibdi ekan. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 88 88 88 381 14 15. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar, like bosib qo'yamiz iltimos. Bu esa 2016 yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangdagi Matizimiz ko'ramiz. Motorimiz 3 tali ekonom motorda. Dilkor akkumulyatorimiz bor. Do'stlar, farlarimiz yaxshi holatda, tumanliklarimiz yo'q. Mashinaga balon holatlari yangi ekan. Ancha xizmat qilib beradi. Balonlarimiz 62 000 pravik do'stlar. Salon holatlariga o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Like bosib qo'ygan holda do'stlar. Polik rezina hammasi tashlab qo'yilgan mashinaga. Polik rezina tashlab qo'yilgan mashinaga. Like bosib qo'yamiz iltimos. Kraskasi qanday ekan aka? Buferga bor-a? Bufer. Ha, bo'ldi. Bufer, buferga kraskasi bor ekan. Nech pul so'rayapsiz? 45 million. 45 million so'ralyapti ekan. Savdosi bor-a? 45 million so'ralyapti ekan. Qarang, 38 lar to'g'ri kelib qoladi aka. Bozor nech pul qildi? 41 qiluvdi, bermadingiz-a? 41 ga berasizmi? 43 ga berilar ekan do'stlar. Telefon nomeringizni aytasiz? 98. 98lik 303 06 26. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Matizimiz ko'ramiz. 3 tali ekonom motorda do'stlar. Akkumulyatorimiz yaxshi chaqiriqoq, hali gidrolikamiz bor. Muhimi metan stanokda bo'lgan do'stlar. Faralarimiz ko'rishlaringiz mumkin, tumanliklarimiz yo'q. Balon qilish kerak ekan, balonimiz charchabdi do'stlar. Kolonkalarni ko'rishlaringiz mumkin. Pioner kolonkalar qo'yilgan. Metanimiz ko'rishlaringiz mumkin. 35 tallik metan. 35 tallik metan ekan. Zapaskamiz bor. 35 tallik metan bilan necha yuradi aka? Necha kilometr yuradi? 140-150. 140-150 kilometr yuradi. 140-150 kilometr yurar ekan do'stlar. Salonimiz ko'ramiz. Probekti hozir 219 000 probek. Salonga o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. Like bosib qo'yamiz iltimos. Like bosmasangiz bo'lmayapti. Polik rezina hammasi bor ekan. Aka, necha pul so'rab turibsiz? 38 so'rayapsiz. 38 so'rayapsiz.
Qarang, kraskasi qanday ekan? O'ng tomon kirillarga bor. O'ng tomon kirillarga bor-a. O'ng tomon kirillarga bor ekan. O'ng tomon kirillarga bor ekan. Oxiri nechi pul ekan? Kelishtiramiz. 38 bo'lsa qarang. 33 lar to'g'ri kelib qoladi. 34-35. 34-35 ga to'g'ri kelib qoladi. Telefon nomeringizni aytasiz? 99lik. 99lik. 389. 389. 0131. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar, tika ko'ramiz. Like bosib qo'ygan holda. 98-yilda ishlab chiqarilgan tikomiz. 3-talik motorda, avtomobilda ekonom. Yashil yonib turib taklifatimizda. Anjiron qismlarini ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda turibdi. Faralarimiz sarg'aygan joylari yo'q. Balonlarimiz yaxshi holatda, hali ancha xizmat qiladi. Tak holatlarini ko'rishingiz mumkin. Oldingizga 17 ming probek. Salongizlar siz baho berishingiz mumkin. Poli rezina tashab qo'yilgan, hammasi bor. Benzinga yuradimi aka? Benzinga yurar ekan. Nech pul so'rab turibsiz aka? 20 so'rayapsiz, kam bor. 20 so'rayapsiz, kam bor. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi bor. Pitnolari bor-a? Oxirida nech pul aka? 16 bo'lsa beraman. 16 bo'lsa berasiz-a? 16 millionga tiko olaman deydiganlar bo'lsa bemalol. Telefon nomeringizni aytasiz? 99lik. 339. 339. 50-97. 50-97. Bemalol telefon qilsangiz mumkin do'stlar. Do'stlar, oq rangdagi 2001-yilda ishlab chiqarilgan tikomizni ko'ramiz. 3-tali motorda, dilkor akkumulyatorimiz ko'rib tursiz do'stlar. Faralarimiz holati yaxshi holatda, sarg'aygan joylari yo'q. Balonimiz yangi ekan. Ishlari yaxshi turibdi. Turist 91 ming probek, salon holatlariga o'zlaringiz baho bersangiz mumkin. Polik rezina tashab qo'yilgan. Bittadan like bosib qo'yamiz. Nechi pul so'rayapsiz aka? 20 million. 20 million so'rayapsiz. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yerbeyda bor. Yerbeyda bor, ha? Samarqand mashinasi. Samarqand mashinasi. Oxiri nechi pul ekan? 20dan brendini o'ytamiz-da. Bozorda nechi pul qiladi? 18. 18 dan balantiga to'g'ri keladimi? 18 dan balantiga to'g'ri kelar ekan. Telefon nomeringizni aytasiz? 94. 94lik. 356. 85-55. Bemalol telefon qilishingiz mumkin do'stlar. Do'stlar, bardoy rangdagi tikomiz ko'ramiz. 2001-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. 3-tali ekonom motorda, bittadan akkumulyatorimiz, yashilchasi hali urug'. Faralarimiz yaxshi holatda, sarg'aygan joylari yo'q. Balonlarimiz joski balon qo'yilibdi ekan. Probek ko'ramiz. 388 ming probek. Salon holatiga ularni baho bersangiz mumkin. Kraskasi qanday ekan aka? Bitta eshikka, kapotga, krilaga kraskasi bor. Tayoq yegan joyi yo'q. Tayoq yegan joyi yo'q, ha? Просто nima deydi, rang ko'chib qolganiga rang sepadi-da. Krilaga ko'chib qoldi. Ha? 22 deyamiz. 22 so'rayapsiz, ha? Oxiri nechi pul ekan? 20 dan ozgina o'tishim mumkin. Bozorda nechi pul qildi aka? Hali bozor nima qilayman? 19 to'g'ri kelib qoladi. 19 bo'lsa beraman. 19 berilar ekan do'stlar. Telefon nomeringiz aytasiz? 90lik. 90lik. 428. 428. 2010. 2010. Bemalol telefon qilsangiz.